Kerek mazhublashlar mana qaranglar biz Rossiyaga Krimda Yaltaga turibmiz. Daryoni oldiga mana hozir ko'rsataman. Yaltaga eng sami sentrga o'zimizni o'zbeklar bilsa kerak, ochgan bilsa kerak menimcha. Plov sentr Vostochniy. Mana qaranglar. Ko'rsataman. Plov sentr deb yozilgan. Hozir o'zimizni o'zbek akalarimizni ko'rsataman. Qanaqangiz zo'r palovlar qilib. Ana qilgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mana. Qayerdansiz? Samarqanddan. Sizchi? Mana o'zimizni o'zbek akalarimiz O'zbekistondan kelib Rossiyaga, Krimga, Yaltaga ana shunaqa shunday chiroyli palovlar qilib sotyapti. Özümüzde özbek dıplada. Bana tavuklar kalınlar. Ne yapıyorsa bunlar? Ne ki yapıyorsa? Ha? Yapırıp durayım bunlar gel ya. Ha, yapırayım bir onunla deyin. Kalama deyin, hamma kuradı. Hamma kazanı. Karındoşla gel. Karındoşlar gel, tanıştırışlar gel. Hamma kuradı gel, sonu. Yalta'da, ne bileyim. Yalta'da. Ne bileyim. Formang, formang. Mana shunaqa. Qandirlardan nonlarni uzib. Samarqanddan. Dam olishga keldi. Samarqanddan. Salon deb qo'ying Samarqandga. Obunachi ko'p. Mana shunaqa hamma o'zbeklarimiz choyxonaga azza qilib ishlashyapti. Shunaqa shirin ovqatlar. Yangi ochilganmi? O'zlaringiz do'stlaringizni ko'rishmaydi. O'zbeklarni egallari ochdi. Ha, ha, o'zbeklarmi? Yo'q. Qanaqa? Rossiyalarda. Ha, ha, ha. Ashna qaydlar, rahmat. Mayn, sog' bo'linglar, sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p, xo'p, xo'p. Mana azizlarim ko'rdilaringmi? Zahir qo'shchalarni qilib daryoni oldiga o'zbekcha do'ppilarni kiyib ana shunaqa o'zbeklarimiz hunarmandda nima desam bo'ladi qaranglar baribir qayerga bormang o'zbek choyxonalarimizga judayam ko'p klientlar mijozlar chunki bizlar choyxonalarimizga zo'r ovqat tayyorlanadida to'g'rimi menimcha hamma bilsa kerak shunaqa hozir narxlarni ko'rsatib o'taman sizlarga sholchalar qaranglar o'xshan tanga o'zbekcha sholchalardan mana izlarim narxlari shunaqa qizlarim palov sentrda videoga oldik eng birinchi liniyaga qalpoqchalarni do'ppichalarni kiyib nima mana choyxona do'ppichalarni kiyib boshchalarni zo'rlab surxondaryolik akalarimiz ovqat kiyyapti palovchalar